Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Qo'qon gruppasi uchun maxsus tayyorlanyapti video. Bu yoqda oltita choco rangini tayyorlab berganmiz. Bizniki 90 ga 140 bo'ladi. Oynaklar каленый, juda ham chiroyli chiqqan. Bu yoqda hammaga suyadigan молочный rangimiz. Oyoqlarni qo'shoyoq qilib, juda ham chiroyli qilib, o'rtalariga ikkitalab kashak qo'yib, mustahkam qilib, razmerlarini 90 ga 2 metrga tayyorlab berganmiz. Bu yoqda choco rangidan tayyorlab berganmiz. Bu ham qo'shoyoq, juda ham sevimli ranglardan biri. Bu yoqda ореховый rangni ham tayyorlaganmiz. Bu ham juda ham chiroyli, ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda серьезный rangimiz, мокрый rangni ham tayyorlaganmiz. Bu ham juda ham chiroyli. Va shohona modellarimizdan biri Izabella ham tayyorlaganmiz. O'zingiz biladiganday, bu juda ham chiroyli, hashamatli fasonlardan biri. Kimga shunday sifatli rotan stullar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. O'zbekiston bo'ylab eng chiroyli narxlarda inshaalloh yetkazib beriladi.